Ey, şu balanı yap, çok kuruyup bamaşa. Ya, günahsızsın. Her zaman, çerçeve, çerçeve, tümsüz. Ne gel, kalıysa, yürüsem var. Tümsüz. Bilmiyorum, yom asıp gitti ya. Ne gel la? Ake, de, uylap durup, rasa kete yemek indirip durup, ake, iş yok mu, tanışla yok mu? Ne kılasın Rasya'da? İşlep giymesem bu meyde, ake, beyde at kız almayı yapın, doğrusu var, ake. Rusya'ya bağırıp çömçe işlep giysem ben de biznes kılış için ama ki az yine pul kereye bul yaptı. Çünkü az yine pul kıp giysem ki böyle özümüzde kim kayıtı bağırmayayım ben şeyde biznes kılıp meşitte otanam bağırdı. Hey, koy Rusya'na ve bir de şimdi sen ne kılasın Rusya'ya üyünde atayın hangi aldı otursan bu meydim ha. Pul hey. Pul duğrasın. Sen şu her sefer şu yetme yaptı yetme yaptı. Adam şükür kılış kere bin kere. Pul yok mu değil mi? Biznes için hazır. Pul yok da ki at kızı bulma yaptı. Rozun nasıl eğitim var? Her sefer şu sen yaptın. Meslehet veri göremez. Kaç adam bulu sen bilmiyim ben. Vay. Ne mi ödüm atsa ki? Kana kırın. Yürgen sen yaptı. Rozun nasıl var? Dengeli. O pulsuz başla uğrasan doğrusu. Pulsuz? He. Ayıga min topu uğrasan. Bir hazır. Seriyos? He. Yürgen. Bu. Kana. Kör saatin için. Gittik. Oy, akı beydin, ne ola bak? Sen bunu kara, bunlar da. Kaya gip kaldık diyebilsen mi? Bana biznes, kana dedi mi? Kana bu akı, bu balıkını, ak kısmını, pina bulabildin mi? Haa, maşa. Johan Grekin bulasın. Selamünaleyküm. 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 İşte o bir, o kıbir, bu kıbir, manşı Rusya'ya getirmen deydi de hake. Yok hake, manşı Rusya'nın faydasını şu yerde hem kısabı oladı bana. Uşanke... Yine bu üskünlerini görüyorsun, manşı renk ve renk üskünler var bizde. Benim oğlum manşı daha türlü tüma, yine bu razmirlerini, manşı her kıllarını çıkarsa ne buladı çünkü yokuşun yakışlardan. Yengiler çıkıp gitti mi? Ha, yengiler bunlar, hoda kalası. Oy, manında kılar çıkıp da. Hı hı. Hake, yine şunu az Rusya'ya getirmen dedi, ap kaldım da ülke ne şey diyeyim, şu pulunu topsan kullardı. Noticli joylardan ne kılasın? Ama şu Özbekistan'da abi, şu faydanı kısayan bulardı değil mi? Pulun yok deydi. Çünkü... Nöl'den hem biznesi yolları var. Nöl'den örgüden. Hakemen çıktı da şu pulum yok. Hakemen böyleşken pul kutuyum ağaçıma Rusya'ya var bir şeyler bilsem yok deydi. Bak şuna kadar seni yürü bir şey yok bana bir şey yok. Nöl'den hem biznesi kısa bulardı. Çeyreğiz banka arkalık kredi kıveriyemiz. Mahallenin hakim yardımcısı güçreğiz. Eğer limitin var dese bu, ağız akıysa bu. Biz onlarla online arıza kıveriyemiz. Hemen arıza online bulur. Kağız götürüp, baka yugur, baka yugur degen arsalar bu muydu? Ana senga nima qilasan? Mana hozir sizga bir komplekt pena blok uskunasini sizga tanishtiradigan bo'lsam, mashin bilan kuniga 5-600 ming daromad bemalol qilsa bo'ladi. Shu komplekt bilan. A, endi ko'proq, yana kengaytiradigan bo'lsangiz, yanada ko'proq chiqarsiz bo'ladi. Ha, mana hozirgi kunda bir komplektimizda mana 100 talik kapron gaz balonidan tayyorlangan pena generator. Havo damla berish uchun. Ha, bunda pena bo'ladi. 8 davlini havo damlanadi. Bu o'zi gaz balon 200 davlini, 300 davlini mo'ljallangan narsa. Bu 8 davlini hech nima zarari yo'q. Gaz damlanmaydi, faqat havo. Ya'ni ko'pchilik bu xavfli emasmi deydi. O'shanisiga bundagi bitta zapravka 100 ta pena blokka yetadi. 100 ta. Aha. Penalarni ham bir tanishtirib o'taman. 60, 20, 30 razmerdagi har bitta qolib 6 tadan 3 tasi 3 ta qolib bo'ladi, 18 ta chiqadi. Ha, komplektda shu qoliblar. Rastvor tayyorlash uchun bochka, rastvor bochka. Ha, bitta rastvor 3 ta 3.5 tagacha rastvor tayyorlasa bo'ladi xolos. U ham shu joylar keladi. Buni ko'p tayyorlab bo'lmaydi. Rastvor o'ta tez qotuvchi. O'shaning uchun ham shunaqa bo'lmaydi. Mo'ljallar o'lchamlari bo'lsa. Ha, ularni hamma yo'qlarini o'rgatiladi. Ha, kompressor mana kompressor bunga havo damla beradi. Kompressor ham bor. Ha, 50 talik ishonchli kompressor, rastvor aralashtirish uchun mikser manaqa. Yangi mana korobkalari, yangi holatda mikser bo'ladi. Ha, endi bonusiga sizlarga aytadigan bo'lsam, mana latok listini ham, kolonna listlarini ham qo'shib beramiz. Qolip yog'lash uchun pulizatorlarni ham qo'shib beramiz. Bonus bu aka. Bonuslarni. Shu komplektni joyda 800 dollar dastavki hamma yo'q bilan o'sha kelishilgan holatda Qoraqalpoqqa ham o'sha 900 dollarga yetib boradi dastavki hamma yo'q bilan. Ana. Borib ham berasizlar. Olib borib, u yerda bir qur ko'rsatib, quyishlar o'rgatib ishga tushirib beramiz. Bu penasini qaydan olsak bo'ladi? Ha, mana penasi. Penasini ko'pchilik sekret bu, egdan keladi, begdan keladi deydi. Mana. Oddiy
Uyimizda 200 gramlik gel bo'ladi. Ha shuni bir ko'proq qilib optim qilib qo'yli yana. Shunda qancha qo'yishingiz lozim uchirdi? 1 kilo gelga 99 litr suv. 90 aşağısı 100 TL'ydi. 99 litr ondan qolsa bundan 1 kilo 1 litr qo'shiladi bo'ldi. Shunda 100 litr bo'ladi to'ladi. Ancha ketar ekan. Aka, buni g'ishlar yangiligimi deyman? Ha, bular yangilik mana. Ha, bu Lego g'ishlar mana. Bular ham qoliblari bor mana. Bir-biriga kiyiladigan. Orasi kiyilar ekan-da. Ha, ustiga yuji kiyilib terilib ketaveradi. Mustahkam bo'lar ekan-da. Mustahkamligi ortadi. Endi ana Legoning yana turlari mana. Ha, to'rburchak. Kubikli bor. Ha, bu ham osha terilaveradi ustiga mana. Shuni joylashtirib ketilaveradi. Yana ham mustahkam bo'lar ekan-da. Yana mustahkamligi oshadi. Ha, endi yo'q, buni ichiga ham qo'yaman rasul. To'ldiraman deb mana qiladiganlar uchun mana teshikligi buni. U yangilik ekan. O'zi o'y eng tepa qatorda shuna qo'ysiz, pastgacha yetib boraveradi bemalol narsa. Ha, endi shuni yo bu 30 20 60 kichkina deganlar uchun mana 30 30 60ligini ham qilib beramiz. Undan ham kattaroq razmerlari. Bu kattaroq. Ha, kattaroqlari. Mana shuni qoliblari mana. O, qoliblari mana. Mana qoliblari. Ichidagi mana chiqadi. Mana, ha, u tarafga chiqadi. Ha, bu tomonga chiqadi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. U yopishib qolmaydi-da bu? Yo, yo, yopishib qolmaydi. Qoliblar ashali ko'rsatgan pulizatorda yoki valikda yog'lashsa bo'ladi. Bularni narxi nechi pul bularni? Bular ham kelishilgan holatda qilib beriladi. Narxlar o'zgarib turadi. Ha, aloqaga chiqsa narxlar aytiladi. Ha, mana bu hali ko'rsatib o'tgan g'ishim. Ha, mana g'ishdagi qolib ekan-da. Aha. Ha, mana. Hammasidan yasab berilar ekan-da. Yasab berilar. Ha, mana Lego, mana birinchi tanishtirib o'tgan g'ishimizning qoliblari mana Lego. Ha, mana. Ha, bular ham kerak bo'lsa komplekt qilib olsa bo'ladi. Ha, hammasidan zaxiramiz bor, xudo xolasa. Bular hammasi zakaz kesilgan bular. Zakaz kesilgan, endi reklama uchun hozir sotmay chiqarmay turibmiz, xudo xolasa. Bugundan endi chiqarish boshlaymiz. Ha, xudo xolasa. Egalariga ketadi. Ha, mana aytib o'tganimdek boy lotog listda dedim-ku, ha, shu g'ishni chiqarsa bo'ladi mana tepa qatoriga sesma uchun. Ha, mana burchakka kolonna mana. Ikki qatori o'sh, uni shu tarafga, buni shu bu tarafga ur mana tepadan turib. Kaka soğup bemalo qilsa bo'ladi. Ha. Madadan oydek endi. Endi shuncha sharoitdan keyin endi Rossiya ketsang bo'lmas endi buni. Xonalar agar bo'lish uchun deysizsa, mana bunaqa Pergrodga g'ishlar ham chiqaradigan qoliblar. Hamma turini zakazga yasab berilaveradi. Xo'p, pena blok sohasida qanaqa g'ish bo'lsa, hammasini qolibini yasab berilaveradi ekanda, demak, tushunimiz bu. Tushunchimcha. Hamma ranglari bor. Jahongir aka, endi buni bizga o'ziga mana o'zini olib keldim. Men aytdim, oyiga 1000 topaverasan dedim. Shuni o'zingiz bir chiroyli qilib hisoblab beringchi. Bitta g'ish aka 7000 so'mga konkret sifatligi ishchi kuchi hamma yo'g'i bilan tayyor bo'ladi. 7000 so'mga tayyor bo'lgandan keyin 10000 so'm sotilyapti. 10000 so'mdan sotilganda 3000 so'm foyda qoladi. 3000 o'ziga sof qilyapti. Ha, kuniga 200ta g'ish qo'yadigan bo'lsa 600000 so'm foyda degani. 600000? 600000 so'm sof foyda. Agar odam ishlatsangiz, agar ishchi ishlatmaydigan, masalan, o'zingiz o'zingiz oilaviy qo'yadigan bo'lsangiz, unda u yana daromadingiz 300 mingga ortadi. Bu degan 900 ming so'm daromad qilsangiz bo'ladi. Aslida bo'lsak 100 dollar ham tushirsak bo'ladi. Ha, shunaqa. Astoydli bo'lib undan ham qilsa bo'ladi. Ha, qoliblari kengaytirsangiz, undan ham ko'p bo'ladi. Bu men bir komplektni hisoblaganim. Bir komplektni hisoblaganim bu. Yoniga qolib qo'ysa bo'ladi. Yana qolib qo'shib, masalan, bitta komplektga yana qo'shimcha komplekt qilamanmi deydi? Yo'q, unaqa emas. Qo'shimcha bir 7ta 8tagacha qo'shib, mash qolib apparat bilan bajariladi. Masalan, mana bittasi 100ta bena blok yetadi. Ha, manada yarim minutda rasport tayyorlab qo'yiladi. Bular vaqt olmaydi. Qolib vaqt oladi. Bitta qolib qo'shildi degan 60-70 ta g'ish qo'shildi degani. Qo'shildi degani. Keyin buni mahsulotlarini qaydan olamiz? Mahsulot mana gips. Ha, gips deyarli O'zbekiston har bir viloyatida chiqadi. Gips ketadi. Ha, sement, suv, pena. Penasini tanishtirib o'tdim. Kel ekan o'zimizga kel. Oddiy mahalliy xomashyolar. Umuman xomashyodan muammo yo'q. Uskuna danam muammo yo'q. Mana zaxiramiz bor, mana kompressor deysizmi? Kompressor orqasida qoliblar. Ha, bu yerda yana ichkarida yana qoliblarimiz bor. Mana rastor bochkalar. Bunga hozir 3 faza degan hali tushib kelmasa. Yo'q, yo'q. Mana tok, masalan, nima tok ketadi? Ha, mikser. Ha, mikser ko'pchilik ko'rgan, masalan, 2 quloqli mikser. Ha, 220 da ishlaydi. Unaqa hali jo'ya bir katta tok yeydigan narsa emas. Ha, havo damla berish uchun kompressor. Kompressor 220 ga ishlaydi. Bu ham oddiy. Ha, shu narsa xolos. Uy sharoitida bemalol qilsa bo'ladi. Kerak bo'lsa dom, podvalga qo'yib berdik. Unaqa shovqini ham jo'ya baland emas. Bemalol uy sharoitida qilsa bo'ladi.
Deyin katta joyam egallamaydi. Çünkü qolibdan olasiz, 15 minutdan keyin ustun-ustun tahlaverasiz. Ustun-ustun tahlagandan keyin mesela mashincha joyga o'sha 10-15 daqiqa ishi yetadi, sig'adi degani. Shuning uchun ham katta joy egallamaydi. Keyin mana bu stoshka qilib tekislar shartmi? Trupali joyisi sal tekislab turib, ikkita regani qo'yib qilsa bo'ladi. Necha kunda quriydi bu? Mükemmel qurishiga 15 gün vaqt ketadi. Lekin 15 minutdan keyin olib borib devor ursangiz, yuk ko'taraveradi. Hul holatida qayta yaxshi yopishadi. Kafelniklar bilan uriladi. Kafelniklar bilan. Bu akamızı bekar qilib kelmadim bu yoqqa. İlgaridan şu işte mutaxassislar aka. Qancha bo'ldi sizlar? 4 yildan beri shu ish, 4 yil 5 yildan beri shu biznes bilan shug'ullanamiz. Quyushlarni ham o'zlaringiz o'rgatib qo'yasizlar, shogirdlaringiz borib o'xshatib, masalan, ko'pchilik hali maslahat so'raydi, behijolat maslahatga bemalol telefon qilsanglar ham bo'laveradi. Qo'ldan kelgancha yordam beraman. Ishingizni yurg'izib beraman. Ishingiz yuradigan bo'lsa, bizga ham yaxshi. Yana uskuna olasiz, yana kengaytiradi. Sizning orqangizdan kimdir keladi. Qo'ldan kelgancha hamma yo'q qilib beramiz. Masalan, listlari ham yaxshi, sifatlilaridan qilamiz shuning uchun ham. Ya'ni klient chaqiradi, klient yo'qotadi. Xudo xolasa orqangizdan klientlar keladi. To'g'ri, hozirgi kunda bizning mahallalarda ham juda ko'p ko'zim tushyapti. Mana shu pena bloklardan uylar qurishyapti-da. Qo'shnimiz 2 tajli uy ham qurdi-da. 2 tajli domlar qurilyapti kerak bo'lsa. Bu rivojlanayotgan bizda, chunki O'zbekistonga rosa ma'qul kelgan sababi bizda qishda sovuq bo'lib ketyapti, yozda vobshe issiq bo'lib ketyapti. Uylar nimaga dim bo'lib ketadi? Devordan issiqlik o'tib ketganiga dim bo'lib ketadi. Qishda nimaga sovib ketadi? Devordan sovuqlik o'tib ketganiga sovib ketadi. O'shaning uchun bunda unaqa emas. Uyga sham bilan isitib olsangiz bo'ladi qishda kerak bo'lsa. Ham issiq sovuqqa chidamlik. Sovuqqa chidamlik pena blok o'zbek bob qish. Masalan, suvda erib ketadi. Hech qanaqa suvda erib ketmaydi. Odamlar xom g'ishdan yuqori, xom g'ishni suvga solsangiz 2 minutdan keyin ko'rmaysiz. Bu narsani 1 oy suvga solib qo'ying, suvi iyisa ham lekin bu. Hech kim uyni sug'orma. O'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Masalan, o'tda yonmaydi degani ko'pchilik pena deganda pokayni tushunadi. Unaqa poka emas. Penasi bu g'ovoy qilib beruvchi narsa xolos. Ko'pik orasini g'ovoy qilib bergan. Yengilroq bo'lish uchun. Keyin bundan uyqursa tezroq ham ish ham bitadi. Tezroq ham masalan 15 kunda bitadigan ish 1 haftada bitadi. Tezroq ko'tariladi. Aka, manzil deb aytingchi. Bizning adres Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani. Qo'g'oy qishlog'i. Qo'g'oy qishlog'iga mana kelaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va yangi kelganlar, sog'misizlar, sog'omonmisizlar. Akalar, mana noldan biznes qilgan bo'laveradigan mana joy. Endi biz Oybek akalamiz biroz obraz qilib nima qildik, endi yaxshi tushuntirish uchun Jahongir akamiz anchadan bu tajribali, shu ishni mana ilgari tanib kelishgan, bemalol telefon raqami pastda turibdi. Bemalol murojaat qilib xarid qila olasiz. Qo'shni davlatlarga ham bora shu. Qo'shni davlatlarga ham karga orqali chiqarib bera olamiz. Ana qo'shni davlatlarga ham bor ekan o'rtoqlar. Bemalol aloqa chiqib olasizlar, mana har xil turidan bor. Shu pena blokni qanaqa shakl, qanaqa fasonda, qanaqa shakl fasonda shunaqasini chiqarib beramiz. Modellari sizlarda chiqadi. Xudo xolasa shu yerda. Aka, keyin to'lovlarni bitta tushuntirib bering boshqatdan. To'lovlar mana plastik deysizmi, naqd deysizmi, через bankalik, bank orqali kredit deysizmi, hamma usuli bor. Naqdga 900 a? Naqdga 900 dollar. Masalan, plastik ham shu bank kendi bank foizlar qo'shiladi. Qalay Oybek, nima qildik? Xo, xolasa olib ketamiz aka, biznesni boshlaymiz endi. Sizlar ham o'rtoqlar mana boshlayverasizlar, telefon raqam telefon qilinglar. Mana Jahongir aka, rahmat shunchalik. Xo'p, aka, sog' bo'linglar. Xolasa kattakon rahmat. Xo, xolasa olib ketamiz, bir atabda qilib berasiz, chiroyli sizlar, ha? Olib borib biznesni boshlaymiz. Gazini boshlayverasizlar akalar, sizlar. Ko'rishguncha.